Bu Minecraft. Men shu paytgacha Xerobrine haqida u afsona deb o'ylardim. Ammo bugun hammasi o'zgardi. Xuddi shu dunyoni yaratganimdan so'ng hamma xayollarim o'zgardi va Xerobrine endi rost degan ma'lumotlarga ega bo'ldim. Ha, to'g'ri eshitdinglar do'stlar, bugun men Xerobrine modi bilan o'ynayman. Xerobrine eshitganlaringdek uylarni yoqadi, sizlarni kuzatadi, itlaringni o'ldiradi va hattoki reydlargacha olib keladi. To'g'ri eshitdinglar, hammasi rost. Buni men bugungi video bilan sinab ko'raman. Yo, aynan bugungi emas, lekin qismlarga bo'linadi. Bugungi maqsadim esa shunchaki qishloq topib, qishloqqa uy qurish. Qani ko'ramiz qancha kelar ekan Xerobrine ko'rinadi bizga. Wow, g'or topdim. Mana g'or ekan. Hozir shu yerga toj qalash uchun boramiz. Xo'p, nima qilishim kerak? Ob-havoni o'zgartirishim kerak, normalniy. Xo'p, ana endi daraxt chopib olishim kerak o'zimga. Qaranglar, nimagadir jonim, ovqatim kamroq. Och qolganman. Nega bilmadim lekin. Xo'p, unda daraxtni chopishga otlanamiz. Sandiqmi? Rostdan sandiq. Qani ichida nima bor ekan? Bu Xerobrine tiriltiradigan narsalar bo'lsa kerak. Qani unda olamiz-da, uni tiriltiramiz. U kechishib qoldi do'stlar. Atmosferani chiroyliligini qarang. Juda ajoyib, hamma joy ajoyib. Xo'p, unda qurilishni boshladik. Xerobrine menimcha shunday quriladi. Hamma bilsa kerak buni. Qani ko'ramiz, rostdan ham Xerobrine bormi yoki yo'q? Qani sinab ko'ramiz. Unda olovni bismillah deb yoqamiz. Qani nima bo'ldi? Hozircha hech narsa o'zgarmadi-ku. Yo! Do'stlar, Xerobrine qaranglar. Orqamda turibdi, shuni tiriltirganimda. Voy! Xerobrine ko'ribsizlar, qarang, orqamda qimillamayapti ham. Hozir bunday qilamiz, uramiz, qaranglar, 1 2 3. Urgan bo'lmaydi. Voy, ulgurmadim yoki Xerobrine o'z ko'zlarim bilan bu videoda endi Xerobrine jonlantirganimizdan keyin bizni qiynashni boshlaydi. To'g'ri, birinchi kundan hech narsa qilmaydi. Boshlarda hech narsa qilmaydi. Keyinchalik kun o'tgan sayin Xerobrine jonlana boshlaydi. Ya'ni xardlashib boradi, ya'ni qiynashib boradi. Bu nima? Zombi ekan, oddiy. Nima bo'ldi? Daraxtni chopishni davom etamiz, ya'ni boshlaymiz. Bizga nechta kerak? Ko'p emas, ozroq yetadi menga. Aslaha yasab olsam yetsa kerak menimcha, bo'ldi. Aytguncha zombilar kelmayaptimi? Ana zombilar kelayotgan ekan. Ana yaqinlashib ham qoldi. Hozir tayyor emasman. Kelishing shart emas. Hozir bir aslahalar yasab olay. Qo'lingda yana lapatka ham bor ekan, temir lapatka. Hali umuman tayyor emasman. Bu nimasi bo'ldi? Daraxtlar. Bu faktni aytmayman sizlarga. Daraxtlarni, barglarini yulib ketadi. Kadrni buzding. Xol. Tavoqma ket. Zombilar bizga hujum qilyapti. Daraxtlarni qaranglar, rostdan ham barglari yo'q. Tirilgandami? Voy. Bizga ayni muddo bo'ldik. Shuna kiramizda daraxtlarni chopib tashlaymiz. Voy. Aytguncha mana buyoqqa yorug'lik kelyapti. Nega? Bilmadim. U o'rgimchak kelyapti, o'rgimchak. O'lib qoldim. Hech qisi yo'q, davom etamiz. Tirildik. Here I come. Uni o'chirmavdimmi? Ot bor ekan bu yerda. Uni o'chirib qo'yam ekan-a? Creeper bor ekan bu yerda. Xo'p, nima? Bu qo'lga olmay. Creeper. Hali portlamadi, yaxshi. Qani bir ot, davaychi bir otga minib ko'raylik-chi. Qani kimga jon tushib ketibman-ku, voy. Hech qisi yo'q.
qayg'urmaymiz va narsalarni yasab olamiz kerakli. Xo'p, nima qilishim kerak edi? Ha, anavni o'chirmoqchi edim. O'zi bor. Ha, bu yerda blok bo'lishi kerak. Ha, mana blok ham bor. Negadir bu sham, ha bu redstone sham bo'lganligi uchunmi bilmadim, lekin juda ham xira ekan. Xira yoritar ekan. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Shu an orqamdagini o'chirib ketaymikin? Yo'q, kerak emas bu. Hop, narsalarni, kerakli narsalarni yasab olishim kerak o'zimga. Misol uchun kirkat, chunki tosh tosh olishim kerak. Hamma narsalarimni toshga almashtirmasam qiynalaman menimcha. Yo'q, ko'rinib turibdi yaqqol. Hop. Unda tezroq sinsangchi bo'ldi. Endi g'orga boramiz. G'orga otlanamiz. Bu ob-havo nimagadir faqat yomg'ir yog'averar ekanda. Ish qilib meni qiynamasa bo'lgan edi. Endi g'orga tushish vaqtim keldi. Hatto bir ozroq bo'lsa ham tosh kavlash kerak-ku, chunki taxta bilan kavlayvermayman-ku. Hop. Menimcha mana shu yerdan boshlayveramiz. Ovozni ko'ryapsizlarmi? Epic ovozda physics ovoz qo'shilgan. Mana bitta achibga ham bajarildi. Hop. Rabri yo'qmi shu yerda? Tinchmi hamma joy? Bo'ldi. Hop, buni ham olamiz. Davom etamiz. Hammasini kavlaymiz. Yo'q, hammasini emas, keraklicha kavlayman, ketaman. Qishloq topishga ham vaqt kerak chunki. Menimcha shuncha toshda yetib qolsa kerak yoki ko'pmi? Yo, orqamda hech kim yo'qmi? Normal, hech kim yo'q. Bir marta ko'rindi, menimcha bo'l, boshqa ko'rmaydimi yoki ko'rinadimi yoki hali bir ogohlantirishmidi? Bilmadim. Lekin eshitishim bo'yicha u bir marta ko'rinmaydi, u juda ham ko'p ko'rinadi, faqat kun o'tgan sayin ya'ni rivojlanib ketadi-da, короче. Agressiv bo'lib ketadi kun o'tgan sayin. Ungacha biz kerakli narsalarni yasab olamiz. Yasab olaman. Nima kerak edi? Yani bolta. Bo'ldi, bolta yasayman. Bo'ldi, yetadi. Olaman. G'orda o'zi normal chiqyapti. Normal, dahshat. Normaldan zo'rroq. Mana u kerak menga, hammasini olaman. Bo'ldi, hammasini oldim. Yetadi menga sham yasash uchun ayniqsa. Endi tashqariga chiqsam ham bo'laveraman. Bo'yna, lekin qo'y ko'ruvdim. Shu qo'ylarni olib divan yasab ertalab qilaversam ham bo'laveradi. Bu yerda ham g'or bor ekan, lekin menimcha yetarli. Ana o'zi kun ham tushyapti, yorug'lashyapti. Xerabrinni undan boshqa ko'rmadim. Endi asta-asta ko'raveradi. Bitta qo'y. Kun yorug'lashini qaranglar, qanday ajoyib. Bunaqa bo'ynak daraxtlar emasmi? Bo'ldi. Endi yana ikkita qo'y olamiz. Va bo'ldi. Va yana bitta kavlashim kerak. Vau, atmosferani qaranglar. Dahshat. Muhitni qaranglar, qanday chiroyli. Xuddi hayotdagidek qilishmoqchi bo'lgan, lekin baribir lekin dahshat. Hayotdagidek bo'lmaydi. Orqadan normal quyosh oy chiqadi. Dahshat. Zo'r. Mana shu joylarni, mana shu lahzalarni screenshot qilib olish kerak. Bu enderman. Shuni qarab olmaslik kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Bo'lmasa kelib chopib ketadi. Qachon chopib ketishni bilmaymiz, to'g'ri? Ana endi mana shu yerdan hozir daraxtlarni kovlashim kerak shekilli. Nimaga shekilli? Aynan как раз kovlashim kerak. Hop. Creeper. Keyin mana g'orga tushirib yuboramiz. Mana narsa joyga. Ke. Tushmadi-ku. Hammasi joyida. Rostdan ham g'or ekan bu. Yixti, voy, katta ekanda. Voy, xo'p, mayli, e'tibor berib o'tirmaymiz. Hamma joyda mana baqam g'or bor. 3-4 tarafdan. O'zi bitta katta g'or ekan. Mana tuxum qo'yib ketibdi. Qani bir omadni sinab ko'raylikchi. Buni baqib qo'yamiz. Bo'ldi. Davay.
Buni qo'yib yuboraman. Mana o'xshamadi. Yana yomg'ir. Hid qilaveradi yomg'ir. Nimaga bunday ko'p yomg'ir yog'adi? 3 martami, 4 martami yog'di. Menimcha bugun xerabrindan ko'ra ko'proq yomg'irni ko'rsak kerak. Bo'ldi, endi mana bulardan daraxt olsam ham bo'laveradi. Normal, o'zi tayyor qilib ketishibdi-da. To'siq bo'lmaydi. Hammasini ko'rib turibmiz. Normal, zo'r, chotki. Bugun xerabrin, lekin biz ancha qiynasa kerak, lekin aytguncha biz boshqalarga o'xshab biz ham bir it boqib olishimiz kerak, to'g'rimi? Bizga ham it kerak-ku. Anaqa nimagadir sham qo'yib ketibdi. Redstone torch. Okay, olamiz. Kerak bo'lib qoladi. Ikkita bo'ldi menga. Har ehtimolga qarshi olib qo'ydim-da endi. Bizga sal ko'proq daraxt kerak, chunki uy yasashga kerak-ku menga. Daraxtni chopaman. Shu kechgacha daraxtni chopamiz, davay. Endi vaqti ham keldi. Do'stlar, unaqa village topishimiz kerak, qishloq. Qishloqni qayerdan topsam bo'ladi? Mana shu qo'ydan olib ketaylik, har ehtimolga qarshi. Divan bo'ladi endi. Unaqa qarama menga. Unaqa qarashga urinmagan. Bo'ldi, endi divan yetadi, mana 3 ta как раз. Xo'p, tagini ham qo'yaman. Va oq bo'lsa normal. Hali ham ko'k rang olib olaman. Kerakda menga. Ko'kartiraman. Xo'p, endi shu tarafga takansi ketaveradi-chi, nima bo'lar ekan? Nima bu mana? Kimdir mana bunaqa narsa qurib ketgan. Balki xerabrinning ishidir, balki. Bunaqa baland narsa oddiy o'g'rilga bo'lishi sal xatir emasmi? Demak, xerabrin qurgan 100%. Bu qishloq-ku. Bu narsa xerabrin emas, bu qishloqligini anglatib turibdi-ku, qaranglar. Dahshat. Qishloq topib oldim, qaranglar. Qishloq. Ana endi bitta missiya bajarildi, do'stlar. Qishloq topish missiyasi bajarildi. Endi esa uy qurishim kerak. Shu yerga bir chiroyliroq joy topib, uy qurishga harakat qilishim kerak. Vaqt bo'ladimi deyman-da, yoki bo'lmaydi. Bu vaqt naslanganga o'xshayapti. Jarda oldiga bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Shuni chiqqandan uyqu bilan shuna tushaman-da, shuna suvga tushaman. Uyqu beliga tepilib ketadi, короче, nas bo'lib ketadi. Quyerdandir ovoz chiqyapti. Sal jicha g'alati emasmi? Bu balki xerabrin ovozidir. Qaranglar, eshitganda-da. Ko'rasizlarmi? Qanaqa ovoz bu? Yo, Minecraft o'zining ovozimi deyman. Bo'ldi, tushundim. Bu Minecraftning musiqasining ovozi, o'zi qo'shilganda. Bu narsa kerak menga. Endi shuni ovozini sal pasaytirib qo'yamiz, yaxshi bo'ladi hammasi. Bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdi. Короче, bu yer yoqmayapti menga. Mana shu bo'shliqlardan biriga qursam-chi? Nima bo'ladi balki? Men shahar o'ziga quraymi? Menimcha yaxshi g'oya emas. Mayli, kech tushib qoldi. Hozir xerabrin bezovta bo'lmasdan shu uxlab olaylik, nima bo'lar ekan? Shu kunni o'tkazib yuborish kerak. Lekin bu kunni o'tkazib yuborgan taqdirimda ham aktivlashadi. Bo'ldi, o'tkazib yubordim va bitta achibga ham bajarildi. Shu paytgacha qilmadimmi deyman-da. Men nima dedim? Mana shu narsa kichik ob-havo bugungi videoni buzmasa bo'ldi edi.
Men boya aytganimdek, video boshida aytganimdek, ob-havoni Xerobrинdan ko'ra ko'proq ko'ramiz. Nu bo'ldi. Bu yerlardan ketamiz. Yoqmayapti bu yerlar. Qarang, g'adir-budur joylarda tekisroq joy topib borib uy quraman. Ketdim. Mana bu joy epichniga o'xshayapti. Qaranglar. Takansa mana shunda quraveramiz. Bizdan nima ketdi mana shunda shuni quramiz. Tekis joy ekan yoki agar qiyshiqlik joy bo'lsa, mana tekislaveramiz. Unda davay ish boshladik. Axir vaqt kutib turmaydi-ku bizda. Davay unda tezlashamiz ishni. Obbo, yana yomg'ir. Hech qachon davom etamiz. Yerni tekislab ham bo'ldi. Mana endi do'stlar, beraman yo'qlar bakın. Yo'q. Mana endi bu yerga tosh kerak menga, tosh. Yerni tekislash uchun mana shu menimcha menga kerak. Hali ancha tosh kerak, shuning uchun bularni qo'yib bergandan keyin yana ancha tosh qolib ketishimizga to'g'ri keladi. Unda buni davom etamiz. Bolla, xullas Xerobrин bir ko'ringandek bo'ldi yoki yo'qmi, xullas shu joyda lekin like bosib qo'yishga arziydi do'stlar. Aytguncha do'stlar, mana shu video tugagandan keyin sizlarga qancha necha marta ko'rganim, misol uchun men Xerobrinni o'tkazib yuborgan bo'lsam, sizlar misol uchun ko'rib videoni to'xtatib ko'rib qolgan bo'lsangiz kerak, menimcha o'shani kommentariyada yozib qoldiringlar, albatta bilishim uchun. Agressivlashganmi yoki yo'q. Bu yomg'ir esa hali ham bizda vaqtimizni oladi. Bunda tosh borib kavlab kelish vaqti keldi. G'or, yo'q bu g'or emas ekan-ku. Mana shu yerdan menimcha kavlab ketsa ham bo'laveradi. Ketdik. Menimcha ketadigan vaqtimiz ham bo'ldi. Endi do'stlar, uyda qurishni boshladim menimcha. Yo'q, tunni o'tkazib yuboraymikin. Tunni o'tkazib yuborishim kerak menimcha. Buni olib tashlash baribir. Bunda yotib birinchi tunni o'tkazib yuboraman. Bu nima? Xerobrин. Derazaga turibdi, derazaga. Xerobrin bizni kuzatyapti. Xerobrin. Qarasam hozir yo'qolib qolsa kerak. Yo'qolmayapti. Yaqinroq boraylik, yaqinroq. Hali ham kuzatib turibdi meni. Mana. Qimirlagan ham yo'q. Yo'qolib qoldi-ku. Urib olishim kerak edi yoki ulgurmasdimmi? Mayli, hech qiz yo'q. Unda bana aytganimdek agressivlashib ketaveradi kun o'tavergan sari. Bu ayni haqiqat. Unda o'yinni qurishda davom etaman. Yana yomg'ir. Bu cho'chqa qayerdan keldi? Bu nezerda bo'ladi-ku? Bo'ldi, tushundim do'stlar. Agar kim bilmasa, agar oddiy cho'chqani chaqmoq ursa, mana shunaqa yuradigan cho'chqaga aylanadi. Pigmin shunaqaga aylanadi. Yo'q, pigmin katta cho'chqa. Xullas mana shunaqaga aylanadi. Cho'chqa urgan mana bizni ob-havomiz tufayli. Qani o'ldirib ko'raychi, endi qo'ldagi tutsa edi. Qashad bo'ladi. Qani boshqa. Va nihoyat mana bitta achibga ham va qo'ldagi ham tushdi, lekin ishlatilgan ekan. Nima kutardim boshqa? Unda uyda qurishni davom etaman.
Hey golim, bu yerda nima qilyapsan? Yiqilasan. Mana golim bu yerdan, yana bizga qaradi. Yana tosh uchib turibdimi? Hech qisi yo'q. Endi davom etamiz. Xo'sh do'stlar, menga ko'proq daraxt tanasi kerak bo'lib qoldi. Mana daraxt. Shunga chopish uchun keldim. Mana bu yerga zambur ham bor ekan. O'zi ham chiqibdi. Давайте bola mana shuni o'yin bir sindirib ko'raylik. Nima bo'lar ekan? Ketdi. Chiqdi. Aytguncha meni skinim och qolgan-ku, yugura olmaydi bu ketishda. Ish qilib qutulib qolaydi. Qichimalikda oqibati shunday bo'ladi. Mana o'zi yugurishdi qoladi, yugurishdi. Orqadan keladi, orqadan. Bekor bizimda. Yo, unutib qo'ysa kerak menimcha. Ishqilab unutib qo'ysin-da. Bu yerdan zombi ham. Hey senlar. Uyalmaysizlarmi kuppa kunduz g'iybat qilib o'tirishga? Yana suvda ya. Qayerga uyalmasdan gaplashib o'tirishdi? To'xtatmaydi. Kallalaring. Xullas, do'stlar, hammasi tayyor menimcha. Yo! Bu nima bu? Xirabri. Yo, ukor. Yo'qdi, sen afris. Uyimni oldiga bo'q bormidi sen. Nima qilmoqchi edi? Mana agressivlashib ketadi dedim sizlarga. Mana shu yerda turib. O'zgina qoldi urishimga. Yo, urib bo'lmasdimi? Yo, urib bo'lmadi shekilli. Yo'qdi, videoni oxirlarida ya. Sen chichiroq. Mayli, hech qisi yo'q. Hozir cho'chitib yubordi odam. Xo'p, mana bu joylarni to'g'irlash kerak. Endi tepani buzib yubordik. Shunga qarab yana buni ham to'g'irlash kerak. Endi do'stlar, bo'ldi. Endi hamma bir xato ham qilib turadi. Bo'ldi, menimcha 100% tayyor. To'g'ri, unchalik professionallarning uyidek chiroyli emas, ammo men uchun o'rtacha qaranglar. To'rt taraf normal. Xullas do'stlar, bugungi qism shundan iborat edi. Endi ikkinchi qismda nima qilaman men? Aylanaman, it boqishga harakat qilaman va xullas Xirabri bundan ham agressivlashib boraveradi. Kun o'tgan sayin shunday bo'laveradi. Bu sandiqni qo'yib qo'yay. Xullas do'stlar, shu joyda kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi qismi chiqishi uchun sizlardan sal padeshga kutib qolaman.
Videolarni endi bundan keyin sonini orttirishga ham qo'limdan kelguncha harakat qilaman. Shunchaki sizlar qo'llab-quvvatlashlaring bas. Sizlar bilan bugun Rafael bo'ldi. Kanalga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.